assalomu alaykum biogomus vodiyda youtube kanalimiz obunachilari hammaga xayrli kun mana bugungi videoymizda sizlarga ko'rsatmoqmoqchi bo'lgan narsamiz mana biogomuslarimizni sezoni boshlanyapti oktyabr oyigacha mayda mayda klientlar chiqyapti oktyabr oyidan keyin kattaroq kliyentlarimiz bor mana yana bugun bir tunnaa ikki yuz yetkazib keldik mana akamizni теплица bor ekan buyerga bir pomidor ko'chatlarini ikkita ekanlar bir yarim ming tup har birining tagiga sakkiz 900 grammdan tushadi mana joylarni tayyorlab o'choqlarda olib qo'yishibdi ko'chatlar yo'lda aziz kuzatuvchilar aziz shu sohaga qiziqadiganlar qiziqayotganlar bo'lsa xotirjam aloqaga chiqib boshlashlari mumkin va teplitsa egalari yoki agronomlar bo'ladigan bo'lsa biogoms kerak bo'lsa biogomus ishlatish maqsadi bo'lsa xotirjam ekrandagin biogoмslarimiz bor yuz foiz sifatli toza yegan sakkiz oygacha yeb tayyorlagan biogomuslar aziz tomoshabinlar layk bosib obuna bo'lib qo'yasizlar qiziqayotganlar gazini bosina